Fan va texnika taraqqiyoti rivojlangan sari insoniyat turli g'ayritabiiy hodisalarga ko'r-ko'rona ishonishni anchagina kamaytirgan. Biroq insoniyat dunyoni o'rganishda qancha murakkablikka duch kelsa, uning soddalashtirilgan konspirologik modellariga shunchalik talab yuqori bo'lib boraveradi. Hozirgi davr ilm-fan taraqqiyoti oldida yechilishi anchayin muammoli bo'lgan koinot va o'zga sayyoralar masalasi ham bir qancha konspirologik g'oyalardan xoli emas. Ayniqsa yerdan boshqa sayyoralarda hayot mavjudmi? O'zga sayyoraliklar bormi degan savollar va u bilan bog'liq mavzular aksariyati konspirologik qarashlar afsonaviy turli mishmishlarga borib taqaladi. Bugun biz yerdan tashqari sivilizatsiyalar va ular bilan aloqa qilish haqidagi konspirologik g'oyalarni avj oldirgan AQShda ro'y bergan Roswell hodisasi haqida gaplashamiz. Video davomida siz bu hodisaning noma'lum uchar jismlar va o'zga sayyoraliklarga bog'liqligini, Sovet Ittifoqining o'sha paytdagi rahbari Stalinning Roswell hodisasiga nima aloqasi borligini va nihoyat AQSh hukumati bu hodisani nima sababdan ommadan qattiq sir saqlaganini bilib olasiz. Ungacha esa videoga like bosib, fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lib do'stlaringizga ham ulashishni unutmang. Sizning ushbu kichik harakatingiz kanal rivojiga ulkan hissa qo'shishi mumkin. Demak, Tursunov yana sizlar bilan. Assalomu alaykum. Bir 1947-yilning iyul oyida AQShning New Mexico shtatidagi Roswell shahri yaqinidagi Foster Place ranchosiga osmondan noma'lum uchar jism qulab tushadi. Ushbu uchar jism qoldiqlariga birinchi bo'lib o'sha atrofdagi ranchoulardan birida ishlovchi Mac Brazel ismli fermer guvoh bo'lgan edi. Mahalliy jurnalistlar bir zumda Roswellga yetib kelishadi va fermer Mac ularga osmondan uchar likopcha kelib qulaganini aytadi. Jurnalistlar ortidan tez orada bu yerga harbiylar hamda maxsus xizmat xodimlari yetib kelishadi va uchar jismning barcha qoldiqlarini olib ketishadi. Ammo hodisa ortidan allaqachon katta shov-shuv ko'tarib bo'lingan edi va butun mamlakatdan jurnalistlar Roswellga oqib kelishardi. Bu vaqtga kelib hodisaning yagona guvohi bo'lgan fermer Mac Brazel jurnalistlarga aytgan dastlabki guvohligiga mutlaqo zid ravishda hodisani boshqacha tasvirlay boshlaydi. Uning aytishicha qulab tushgan jism aslida uning ko'ziga uchar likopcha bo'lib ko'ringan moddiy havo shari bo'lganini aytadi. Lekin AQSh jamoatchiligi uning keyingi gaplariga ishonmaydi. Jamoatchilikning fikricha, fermer AQSh harbiylari va maxsus xizmat vakillari bosimi ta'sirida hodisa guvohligini buzib ko'rsatishga urina boshlagan edi. Jurnalistlar fermer Brazildan umid qilmay, hodisaning boshqa guvohlarini qidira boshlaydilar. Ammo boshqa guvohlarning topilishi oson bo'lmagan. Hodisadan naq 30 yil o'tgachgina guvohlar asta-sekin chiqib kela boshlaydi. Bu paytga kelib hodisaning ko'plab bevosita ishtirokchilari, jumladan fermer Brazel ham allaqachon vafot etgan edi. Biroq mashhur ufolog aynan o'sha voqealar, ya'ni Roswell hodisasi tufayli konspirologiyalarga boy bo'lgan yangi ufologiya fani dunyoga kelgan edi. Bu fan nush, ya'ni noma'lum uchar jismlar hamda o'zga sayyoraliklarni tadqiq qilish bilan shug'ullanadi. Shunday qilib, mashhur ufolog Stanton Friedman Roswell hodisasi paytida uchar jism qoldiqlarini evakuatsiya qilish uchun mas'ul bo'lgan mayor Jesse Marcel bilan tanishib, u bilan suhbatlashishga muvaffaq bo'ladi. Ufolog bilan suhbatlarining birida mayor ishonch bilan Roswellda qulagan qurilma aslo havo shari emasligini va bunday bo'lishi ham mumkin emasligini aytadi. Shundan so'ng to'satdan hodisaning yana bir guvohi paydo bo'ladi. Muhandis Grady Barnett o'sha kuni o'zining mashinasida o'sha yerdan o'tib ketayotganida birdan atrof yorug'lashib, osmondan qandaydir uchar jismning qulaganini ko'radi. U mashinasida o'sha yerga yaqinlashganida diametri taxminan 8 metrli disksimon uchar jism va undan tugmalarsiz kumush rang kiyimdagi bir nechta odamsimon maxluqlarning jasadlari sochilib ketganini ko'radi. Biroq jasadlarga va noma'lum uchar jism qoldiqlariga yaqinlashishga ulgurmay, atrofdan harbiylar yetib kelishadi va atrofni o'rab olishga kirisha boshlaydilar. Harbiylar muhandis Barnettga darhol u yerni tark etishni va bu yerda ko'rganlarini zinhor birovga aytmaslikni tayinlashadi.
Muhandis Grady Barnett bilan mayor Jesse Marcel'ning intervyulari chop etilgach, Roswell hodisasi doirasidagi shov-shuvlar yanada avj ola boshlaydi. Jamoatchilik hukumatdan rasmiy izoh talab qila boshlashgan edi. Ular Roswellda ro'y bergan hodisa aslida qanday bo'lganini, nima uchun hukumat, harbiylar va maxsus xizmat vakillari halokat hududidan olib ketilgan buyumlarni hanuzgacha sir saqlashga urinayotgani yuzasidan tushuntirish talab qilishardi. AQSh rasmiylari esa o'sha eski gapni takrorlaydi, faqat bu safar kengroq bayonot berishdi. Qulagan jism Mo'g'ul deb nomlangan maxfiy loyihaga tegishli bo'lib, havo shari ko'rinishidagi ushbu sun'iy yo'ldosh Sovet Ittifoqining yadroviy bomba va ballistik raketa sinovlarini kuzatishga mo'ljallangan. Nyu-Meksikoda uchirilgan bu havo sharlari ko'rinishidagi zondlar SSRdan kelayotgan akustik to'lqinlarni tutishga ko'zda tutilgan edi. Ushbu zondlardan biri aftidan Roswell yaqinidagi ranchoga qulab tushgan edi. Jamoatchilik tomonidan ishonchsiz qarshi olingan bu uzoqdan so'ng rasmiylar yana bir versiyani aholi orasiga sizdirishadi. Unda aytilishicha Roswellda harbiylar havo mashqlarini bajarishgan va yangi ixtiro qilingan parashutni sinovdan o'tkazishgan edi. Qulab tushgan parashutda sinov paytida ishlatilgan qo'g'irchoqlar bo'lganini, muhandis Grady Barnett guvoh bo'lgan jasadlar aslida o'sha qo'g'irchoqlar ekanligini ta'kidlashadi. Ammo hukumatning bu galgi rasmiy versiyasi ham aholi orasida ishonchsiz qarshi olinadi. Bundan tashqari o'zga sayyoraliklar jasadini yorib operatsiya qilishayotgani tasvirlangan video va bir qancha suratlar tarqab ketgach, bu ishonchsizlik yanada ortib ketadi. Jamoatchilik hukumatning yuqoridagi versiyalariga ishonch bildirmagan bo'lsa-da, AQSh hukumati Roswell voqeasi atrofidagi shov-shuvlardan Sovet Ittifoqiga qarshi axborot urushida yaxshigina foydalanadi. Sovuq urushning navbatdagi keskinlashuvi davrida nashr etilgan ufolog Enni Jakobsenning kitobida o'rtoq Stalin Nyu-Meksikoga o'zga sayyoraliklarni shaxsan o'zi jo'natganligi ta'kidlanadi. Noma'lum samolyot bortida yuzlari va tanalari jismonan o'zgartirilgan Sovet bolalari bo'lgan. Kremlning buyrug'i bilan olib borilgan ushbu operatsiyalarni urushda asir olingan nemis shifokorlari amalga oshirgan degan fikrni miyari surishgan. Stalinning rejasiga ko'ra likopcha Amerikaning yirik shaharlaridan biriga qo'nishi va butun Amerikada vahima qo'zg'atishi kerak edi. Biroq mama qoldiroq tufayli bu g'alati samolyot Nyu-Meksikodagi Roswell shahriga qulab tushadi. AQSh harbiylari darhol bu hududga yetib keladi va barcha ma'lumotlarni maxfiylashtiradi. Shunday qilib Amerika qutqarib qolinadi. Zo'r ssenariy. Nimagadir shu o'zga sayyoraliklar yer yuzini faqat AQShdan iborat deb o'ylashlari odamni hayron qoldiradi. Nima, yer sayyorasidagi Afrika, Osiyo, Yevropa, Avstraliya kosmosdan ko'rinmaydimi? Bilmadim. Mavzuga qaytamiz. Xullas, 90-chi yillarga kelib Roswelldan musodara qilib olib ketilgan materiallar Area 51 nomli 51 sonli maxfiy harbiy bazaga joylashtirilganligi haqidagi mishmishlar bolalaydi. Odamlar hatto bu 51 hududda nuj materiallardan tashqari o'zga sayyoraliklarning jasadi saqlanayotgani, bu jasadlar autopsiya qilinayotganini ko'rsatuvchi o'sha mashhur video va suratlardagi operatsiya jarayonlari aynan 51 hududda tasvirga olinganini da'vo qilishadi. AQSh hukumati va maxsus xizmat vakillari bu da'volarni rad etishadi va maxfiy harbiy bazaning mavjudligini tan olishmaydi. Faqatgina 2013 yilga kelibgina Markaziy razvedka boshqarmasi o'ta maxfiy harbiy samolyotlarni sinovdan o'tkazuvchi 51 sonli hudud mavjudligini rasman tan oladi. U yerda AQSh harbiylari maxfiy qurollar va maxfiy harbiy samolyotlarni ishlab chiqish hamda ularni sinovdan o'tkazishlarini ma'lum qilishadi. Biroq hammani qiziqtirayotgan o'zga sayyoraliklar haqida hech narsa aytilmaydi. Markaziy razvedka boshqarmasi 51 hudud ichida saqlanayotgan degan iddaolarga javoban o'zga sayyoraliklar haqida bir og'iz ham so'z aytmaganidan hamma ham xursand emas edi. Shu sabab 2019 yilda 51 hudud haqida Facebookda ko'tarilgan shov-shuvlar ortidan qiziquvchilar ba'zi hududiga yaqin joyga yig'ila boshladilar. Ular o'zga sayyoraliklarni ko'rish uchun ba'zi hududiga kiritishlarini talab qilishadi. Facebookda yozilgan, agar biz anime qahramoni Naruto kabi yugursak, ularning o'qlaridan tezroq harakat qilishimiz mumkin. Keling, shunday qilib o'zga sayyoraliklarni ko'rib chiqamiz degan bor yo'g'i bir hazil post 3 milliondan ortiq kishini qamrab olgan edi. Natijada bir necha ming kishi baza yaqiniga yig'iladi. Bazaning o'ziga bor yo'g'i 100 ga yaqin odam yetib borgan. Ulardan ikkitasi hibsga olingan edi.
Qariyb 80 yil davom etgan bu mashmashani AQSh aholisi haligacha unutgan emas. Odamlar tez-tez bu borada bahs-munozara qilib turadilar. Ijtimoiy tarmoqlarda bu mavzuda ba'zan jiddiy, ba'zida hazil postlar bilan birgalikda turli xil memlar joylanadi. Bu memlarning ba'zilari hozirgi kunda o'sha Roosevelt hodisasidan ham mashhurroq bo'lib ketganlari bor. Va yana Roosevelt shahri uchun bu voqea omadli lotereya bo'ladi. Har yili iyul oyi boshida shaharga 200 mingdan ortiq mahalliy va chet ellik turistlar tashrif buyuradi. Bu esa shaharga 5 million dollardan ortiq foyda keltiradi. Shunday qilib, Roosevelt hodisasi amerikaliklar uchun odatiy bo'lgan muvaffaqiyatli biznesga aylangan edi. Bir paytlar ko'rimsizgina bo'lgan shaharda osmonupar mehmonxonalar, o'zga sayyoraliklar haqida hikoya qiluvchi bir qancha muzeylar, ko'rgazmalar paydo bo'ladi. Va bu yerda har yili iyul oyi o'zga sayyoraliklar liboslar paradlari bilan qarshi olinadi. Ana shu tarzda mishmishlarga boy shov-shuvli hodisani amerikaliklar har doimgidek soqqali ishga aylantirishgan edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'ling va uni do'stlaringizga ham ulashishni unutmang. Omon bo'ling, ko'rishguncha.